Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Oxirgi kunlarda blogerlarga adovat tufayli yopish holatlari ko'p kuzatilyapti. Mana kechadan beri bitta avtomobilimiz Sirdaryoni postida to'xtatilgan, ya'ni qayta jihoz bo'yicha to'xtatilganda avtomobil asossiz 14 soat ushlab turilgan. Qolgan holatlarda 190 tur bilan bosib, yopib, olib qo'yib qo'yadigan holatda to'la yuklangan avtomobilni 14 soat ushlab turgan bu yo'l patrul xizmati xodimlari. Telefonda gaplashganimizda jarimasini shortda to'lab chiqib ketaversin degan gaplarni qilishdi. Bu qaysi qonunga asoslanib aytilyapti? Ya'ni jarimani joyida to'lab turib, qayta jihoz to'g'risidagi jarimani joyida to'lab turib 975 tenge olganchi bu narsa. Keyin yo'lda davom etaversin degan gaplar bo'lgan. Biz ertalab yetib keldik, ya'ni 14 soatdan keyin, sababi kechqurun ishlarimiz bor edi. Balki qo'yib yuborar deb kutdik. Mana avtomobil jarima maydoniga qo'yildi. Kelib turib yo'l patrul xizmati inspektori bilan, ya'ni firma rahbari sifatida, korxona rahbari sifatida so'raganimda menga javob bermasliklarini aytdilar. Men korxona rahbariman dedim. Nimaga, qaysi qonunga asoslanib avtomobilga protokol tuzdingiz desam, qo'limga kitob qo'yibdilar deb, men ko'rib olavergan deb indamay ketyaptilar. Endi maskingiz qani, maskingizni taqmaysizmi? Biz ham maskada keldik desa, ham kelgan avtomobilingizning hujjatini ko'rsatgan deb menga yopishib ketyaptilar. Bu shaxsiy adovat, bu yuztalik. Mana ikkinchi avtomobilim ham jarima maydoniga tiqildi hozir. Shu bilan endi oxirigacha boramiz. Qachongacha oddiy fuqaro yo'l patrul xizmat xodimini noqonuniy xatti-harakatlarini deb yuguradi. Mana savolga javob beringlar, hurmatli mutasaddilar. Inspeksiyaga qo'ng'iroq qildik, inspeksiyaga qo'ng'iroq qilganimizda ham xuddi sud tartibida ko'rib chiqdi. Uzi charchab ketdi odam. Sudma-sud yuguraverib, sudma-sud bir narsani isbotlayverib. Mayli, bu asossiz asos bilan tiqilgandir, lekin yuk avtomobilim 14 soatda ancha pul yo'qotib qo'ydim men. Yukka egasi telefon qilib, birjada olib kelayotgan yukini naqd tushib ketgani uchun, demak, yetkazilgan moddiy zararni meni bo'ynimga qo'ydim. Endi bilmadim u hozir qancha million, necha million so'm pul bo'ladi. Unisini bilmadim, lekin sarsongarchilik. Ha, jarimasini ham to'larmiz biz. Qachongacha bunaqa bo'lib yuradi? Qachongacha yugur-yugur bo'ladi?